Bugün Toshkent shahri haqiqiy ma'noda bunyodkorlik maydoniga aylanib bormoqda. Bosh kentimizning infratuzilmasi aholi hamda mehmonlar uchun yanada qulay va zamonaviy qiyofa kasb etyapti. Poytaxtda qad rostlayotgan yirik majmualar, sanoat korxonalari, xizmat ko'rsatish turlarining ko'payayotgani Toshkentning investitsion salohiyati va biznes imkoniyatlarini ham kengaytirmoqda. Davlatimiz rahbari e'tiboriga joriy yilda Toshkent shahrida amalga oshirilishi kutilayotgan yangi investitsion loyihalar va bunyodkorlik ishlarining rejalari taqdim etildi. 2019 yilda Toshkent shahrida 273 ta investitsion loyiha amalga oshirilishi rejalashtirilmoqda. Bu loyihalarning umumiy qiymati 2.7 milliard AQSh dollarini tashkil etadi. Bu katta raqamlar ortida albatta hududning iqtisodiy, turistik salohiyatini oshirish, odamlarning yashash sharoitini yanada yaxshilash, yangi ish o'rinlarini yaratish bilan bog'liq maqsadlar bor. Ushbu loyihalarni hayotga tatbiq etish orqali yaratiladigan yangi ish o'rinlari qariyb 37 mingta bo'lishi kutilmoqda. Sanoat sohasida umumiy qiymati 792.4 million AQSh dollari bo'lgan 115 ta investitsion loyiha amaliyotga joriy etiladi. Xitoy, Rossiya, Janubiy Koreyalik investorlar tomonidan taklif etilayotgan loyihalarning 53% metallurgiya, 11% tekstil, 10% oziq-ovqat, 5% farmatsevtika kabi yo'nalishlarga tegishli. Prezidentimizga 60 dan ortiq loyihalarni taqdim etdik. Aksariyat qismlarini prezidentimizni tasdiqladilar va undan natijasidan tezroq bo'lishini va sifatliroq bo'lishini, investorlar keng yo'l ochib berishini aytdilar va albatta biz o'z o'rnida investorlarga shuni aytib qolamizki, hokimlik bundan-da shaffof bo'lishini, shahrimizga bo'lgan, mamlakatimizga bo'lgan ishonchini orttirishga hammamiz harakat qilamiz va shu yo'nalishda ishlaymiz. Muhtaram prezidentimiz shaharni qiyofasini tubdan o'zgartirib yubormaslik, ya'ni shaharni ko'rkini buzmasligini inobatga olishimizni, citylarni qurishni albatta aytdilarki va shu bilan birga shaharning o'zini aura, ya'ni atmosferasini yo'qotmaslikka tavsiya qildilar va xalqqa yoqadigan bir shahar, yoqadigan binolar va mehmonxona bo'ladimi bu, ularni va ichki mahalliy arxitekturadan va yetakchi bo'lgan dunyo arxitektorlar bilan birgalashib ishlab shaharni go'zallashtirishga tavsiya berdilar. Bu loyihalar asosan sanoat sohasida 792 million dollar, xizmat ko'rsatish sohasida 1 milliard dollardan ziyod va turar joy sohasida salkam 1 milliard dollardan iborat. 2019 yil davomida rejamizda 64 ta mehmonxona barpo etish, 37 ta sog'liqni saqlash muassasalari va albatta 47 ta ta'lim muassasalari, shu jumladan 32 ta maktabgacha ta'lim muassasalari. Agar tarmoqlar kesimida qaraydigan bo'lsak, bu loyihalar farmatsevtika sohasida 5%, qurilish sohasida 8%, oziq-ovqat va tekstil sohalarida 10%dan iborat, neft va kimyo 5%dan iborat va boshqalar. Agar xizmat ko'rsatish sohasini ko'rib chiqsak, bu 33%dan ko'p turizm va mehmonxonalar, savdo sohasida, sog'liqni saqlash sohasida, aloqa va axborotlashtirish sohalaridan iborat. Albatta, yil yakuni bo'yicha u loyihalar yana qo'shilib boriladi, yana albatta ish o'rinlari yaratiladi. Mana bugun biz 2019 yilda Toshkent shahrida amalga oshirish lozim bo'lgan investitsiya loyihalarini davlatimiz rahbariga taqdimot qildik. Bu yo'nalishda davlatimiz rahbari tomonidan har bitta investitsiya loyihalarini ko'rib, o'rganib bizga topshiriqlar berdilar. Mana aynan prokuratura sohasiga ham o'zlarini topshiriqlarini aytib o'tdilar. Ya'ni har bitta loyihani biz yer tanlashdan boshlab yoki bir bo'sh bino tanlashdan boshlab shu loyiha hokim qarori chiqarilishidan boshlab yoki bor boshqa bir hujjatlarni to'planishiyu shu loyiha ishlab ketib o'sha o'zini maqsadlarini berishi boshlagunga qadar har birini biz nazorat qilishimiz kerakligi, ya'ni bu yerda asosiy e'tibor halollik, poklik, soflik. Demak, har bir loyiha halollik bilan, tozalik bilan, soflik bilan shu investorga chetdan hech qanaqa bir ta'sir
ko'rsatilmasligi kerak, byurokratiya degan masalalarni biz oldini olishimiz kerak. Shunaqa bizga bir alohida bir topshiriqlar berildi. Biz bu tizimni qanaqa amalga oshiramiz? Demak, bizda har bir tumanda bittadan guruh mavjud. Har bir guruhga hozir loyihalar bo'lib berilgan. O'sha loyihalar bo'yicha har bir loyiha o'rganib chiqiladi. Hafta kunlarini belgilab chiqamiz. Demak, masalan, dushanba kuni ikkita tumanda yoki seshanba kuni yana ikkita tumanda investorlarni biz taklif qilamiz. Men o'zim shaxsan boraman. Shaxsan borib, har bir investor, har bir loyiha tashabbuskori bilan o'zim gaplashaman. O'zim gaplashib, muammolar bo'lsa agar joyida bartaraf qilish choralarini ko'ramiz. Sergeli tumanida uy-joylar qurilishi ko'payib borgani sayin, hududda yangi ish o'rinlarini yaratish ehtiyoji ham yuzaga keladi. Davlatimiz rahbari ana shu jihatga e'tibor qaratdi. Ta'kidlandiki, 2019-2021 yillarda tumanda 101 gektardan ziyod maydonda Sergeli industrial zonasi tashkil etiladi. Unda Yevropa standartlariga mos tarzda ishlaydigan yengil sanoat korxonalari, jumladan tekstil, poyavzal va charm mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi yangi quvvatlar, kosmetik mahsulotlar, plastik, oyna va shisha ishlab chiqaruvchi zavodlar ishga tushadi. Har bir loyihaning investitsion rejasi va ishga tushish muddatlari tayin. Davlatimiz rahbari Toshkent shahrida quriladigan ijtimoiy soha va turizm obyektlarining loyihalariga e'tibor qaratdi. Taqdimotda uy-joy qurilishi yo'nalishi bo'yicha 876 million AQSh dollariga teng 55 ta loyiha haqida axborot berildi. Toshkent shahrida 64 ta mehmonxona, 37 ta sog'liqni saqlash muassasasi, 44 ta ta'lim maskani bunyod etilishi rejalashtirilmoqda. Poytaxt tumanlari markazlarida biznes muhitini shakllantirish va zamonaviy aholi turar joylari, madaniy markazlarini tashkil etish maqsadida Olmazor City, Mirzo Ulug'bek City, Yunusobod City kabi zamonaviy loyihalar ustida qizg'in ish ketmoqda. Toshkent City va Olmazor City loyihalari ayni vaqtda 400 million AQSh dollariga baholanmoqda. Hozirgi kunda Olmazor Business City loyihasi amalga oshirilmoqda. Unda bugungi kunda hozir Turkiyaning Ozon Inshaat Yatirim danishmandlik kompaniyasi tomonidan ishlar boshlandi. Business City 23 gektar umumiy maydondan iborat bo'lib, eng kami 9 qavatdan va undan yuqori qavatli turar joylar, 1 kilometrdan iborat bo'lgan savdo maishiy xizmat ko'rsatish komplekslari va zamonaviy maktab bog'chalar tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Mana bugun davlatimiz rahbariga Olmazor Business City loyihasini taqdim etdik. Ta'kidlab o'tdilarki, bu loyihani amalga oshirish jarayonida birinchi o'rinda inson manfaatiga e'tibor qaratish va sifatli o'z vaqtida bajarish kerakligini ta'kidlab aytdilar. Shuningdek, taqdimot davomida poytaxtdagi kommunal soha, xususan issiqlik ta'minoti tizimini yaxshilash uchun professional boshqaruv kompaniyalarini tashkil etish bo'yicha bajariladigan ishlar borasida ham axborot berildi. Davlatimiz rahbari Toshkentning yangi infratuzilmasini yaratishda avvalo aholi manfaatlarini inobatga olish kerakligini ta'kidlab, har bir loyiha va bunyodkorlik ishlarini sifatli va tez fursatlarda amalga oshirish yuzasidan mutasaddilarga topshiriqlar berdi.